Assalomu alaykum, ishonch do'konlar tarmog'ini ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib borayotgan hurmatli obunachilarimiz. Xabaringiz bor, 1-fevral kuni Samsung kompaniyasi tomonidan Samsung Galaxy S23, S23 Plus hamda S23 Ultra smartfonlarining taqdimoti bo'lib o'tgan edi. Hozir ushbu smartfonlarni birgalikda ko'rib chiqamiz. S23 smartfoni 8 yadrolik bo'lib, uning ekrani 601 dyumni tashkil qiladi. Kameralariga to'xtaladigan bo'lsak, 12 megapikselli yuqori keng burchakli kamera, 50 megapikselli keng burchakli kamera hamda 10 megapikselli 3 karra optik zoomga ega teleobjektiv kamera. Selfie kamerasi 12 megapikselli bo'lib, sizga tunda ham yorqin kadrlarni ishlash imkoniyatini beradi. S23 smartfoniga odatdagidek 2 ta SIM karta tushadi hamda 5G aloqa standartini ham bemalol qo'llab-quvvatlay oladi. Nasib bo'lsa, O'zbekistonga ham 5G aloqa tarmog'i sekin-asta kirib kelmoqda hamda ushbu smartfonlar orqali bemalol 5G aloqa standartidan foydalanish mumkin bo'ladi. S23 smartfonining batareya sig'imi 3900 mAh bo'lib, ushbu smartfonning 8G 128 hamda 8G 256 GB xotiraga ega bo'lgan turlari mavjud. S23 smartfonini ishonch do'konlari tarmog'i orqali oldindan buyurtma qiladigan bo'lsangiz, sizga sovg'a sifatida Galaxy Buds 2 hamda iTV uchun yillik premium obuna taqdim qilinadi. S23 Plus smartfoni ham 8 yadrolik bo'lib, uning ekran diagonali 6.6 dyumni tashkil qiladi. Bu S23 ga nisbatan ozgina kattaroq degani. Kameralariga to'xtaladigan bo'lsak, kameralari S23 bilan bir xil, ya'ni 12 megapikselli yuqori keng burchakli kamera, 50 megapikselli keng burchakli kamera hamda 10 megapikselli 3 karra optik zoomga ega bo'lgan teleobjektivli kameradan iborat. Mana endi eng orziqib kutilgan Samsung Galaxy S23 Ultra smartfoniga navbat yetib keldi. Ushbu smartfon orqali siz ajoyib san'at asarlarini yaratishingiz mumkin bo'ladi. Nimaga deysizmi? Sababi buning 200 megapiksellik keng burchakli kamerasi mavjud. Bundan tashqari 10 karra hamda 3 karra kattalashtirib bera oladigan imkoniyatga ega bo'lgan teleobjektivli kameralar mavjud. Buning operativ xotirasi S23 hamda S23 Plusga nisbatan kattaroq, ya'ni 12 GB operativ xotiraga ega. Shuningdek, doimiy xotirasi 256 yoki 512 GB yoki bo'lmasam 1 TB bo'lishi mumkin. Yangi smartfonlarning imkoniyatlari bilan birgalikda tanishib chiqdik. Agar ulardan birini xarid qilish niyatingizda bo'lgan bo'lsa, tezda ishonch do'konlar tarmog'iga keling hamda oldindan buyurtma bering. 24 fevralgacha oldindan buyurtma beradigan bo'lsangiz, sizga qo'shimcha sovg'alar beriladi. S23 va S23 Plus smartfonini xarid qilganlar uchun Galaxy Buds 2, S23 Ultra smartfonini xarid qilganlar uchun esa Galaxy Watch 4 smart soati sovg'a qilinadi. Ushbu sovg'alardan tashqari siz iTV uchun yillik premium obunani qo'lga kiritasiz. Sizlar bilan keyingi obzorlarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Ishonch, hayotni hozirdan boshlang.